Xabaringiz bor, shu kunlarda harakat xavfsizligini ta'minlash borasida poytaxt ko'chalaridagi yo'l belgilari va chiziqlarida o'zgarishlar, yangilanishlar amalga oshirildi. Bir nechta ko'chada tajriba tariqasida avtobuslar uchun maxsus yo'laklar ajratildi. Asosiysi, ushbu yo'laklardan boshqa turdagi transport vositalarining harakatlanishi cheklandi. Ayrim holatlarda, ya'ni o'ngga burilib olishda maxsus yo'lakda yurish mumkin, ammo yengil avtobuslar haydovchilari jamoat transportlarining harakatlanishiga xalal berishda davom etmoqda. Odam olib, odam olib ketishingiz mumkin, litsenziyasiz. Hozir turish qanaqa bir litsenziyalar yo'q, ruxsatnomalar yo'q, to'g'rimi? Endi qonun hammaga barobar. Yo'q, yengilroq beringlar, chi bo'lmasa hozir. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan reyd tadbirlari amalga oshirilyapti. Ayni paytda Yunusobod tumani va Universam dehqon bozori yonidamiz va bu yerda avtobuslar uchun mo'ljallangan A belgili yo'lda ko'rishingiz mumkin yengil avtomashinalar harakatlanmoqda. Bu esa noto'g'ri hisoblanadi. Bir necha daqiqadan beri ana shu jamoat transport harakatlarini bekitdi, transportda qoldirib ketishgan. Hurmatli haydovchiga hozir esa chora ko'riladi. Можно без комментариев, я не буду комментировать. Noto'g'ri ekanligini o'zi bilyapsiz. Bilaman, kechon. Jamoat transportida avtobusda keldim. Qoidani buzgan haydovchilar yo'l harakati inspektori xodimiga alla kimlargadir qo'ng'iroq qilib, telefonni berishga uringan holatlari ham aks etdi. Xalaq qotgan mashinalar ko'p bizga. To'g'ri, aka. Biz balasi ajratildimi? Qonun qoidalariga rioya qilish kerak bo'ldi. Boshqa narsa qilmaydi. Qilish kerak. Mana o'zim 28-30 yildan mana shu ko'prikda qilaman. Asab qolmadi menda o'zi. Haydovchilarga na hurmat bor bir-biriga. Ustinga haydab keladi. Kerak emas joyda to'xtab qo'ying. To'xtash mumkin emas bo'lgan joyda. Chiroq ol, shundoq to'xtab o'ynamni yutib chiqib ketaman dedim-da. Bo'ldi, chiqib ketdingiz. Bo'ldi, xo'p. Mana ko'rib turganingizdek, hozir ostanovkada turibdi. Bizga to'xtashga anaqa bo'lmaydi bizga, vazmoj bo'lmaydi. Xalaq beradi, bizga bulardan keyin bizga qoida buzishga to'g'ri kelib qolyapti-da bizga. Bunaqa palasiya qo'yish kerak emas avtomobillarni. Yo'lanish zo'r bo'ldi, hamma xursand. Turar joylarni ko'paytirish kerak deb o'ylayman mashinaga. Mana mana shu yo'nalishda hozir qarang, bunday olib qarasa 1 km, 1.5 km atrofida hech qayerda avtomashina to'xtashga ruxsat yo'q. Hech qayerda. To'xtaydigan sharoit ham yo'q-da. Stayanka ham qilinmagan, hech qanaqa sharoit qilinmagan. Shuni agar qilinsa, menimcha qoida buzish bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Transportdan qoldirib, to'xtashga to'xtab turish qoidasi bizga o'tdi. Hozir bularga nisbatan o'rnatilgan tartibda chora ko'riladi. Shu va boshqa haydovchilar iltimos qilardik, transportdan boshqa jarayonni alohida shu jamoat transportlarini yo'liga qoldirmaslikni, jamoat transport yo'ldan harakatlanmaslikni va doimo yo'llarda harakatlanish madaniyatiga rioya qilishni tavsiya qilamiz. Biz birgina Yunusobod tumanidagi holatlarni e'tiboringizga havola etdik. Bir soat davom etgan reyd tadbirida 10 dan oshiq haydovchilarga chora ko'rildi va bir nechtasiga ogohlantirish berildi. Hurmatli haydovchilar, A belgili avtobus yo'laklaridan faqat yo'lovchi tashish transporti foydalanishga haqli ekanini unutmang. Bu kun Nozimjon Teshayev, Sardor Yo'ldoshev, Toshkent.